Mana yomg'irda ham yog'ib yubordi. Mana tog'ni eng yuqori qismidan biri. Mana bu Milliy bog'ni qo'riqchilarini yotoqxonasiga keldik mana. Bu To'palang suv ombor dambasidan yana qarib 20 kilometr ichkariga kirib kelinganda bu. Ko'p ham bo'lsa kerak. Mana shunaqa joy. Nasib bo'lsa bugun erta shergamiz.